Bugun biz siz bilan ingliz tilida hozirgi zamonda doimiy ish harakatlarini ta'riflash uchun ishlatiladigan present simple zamonini o'tamiz. O'tgan darsda biz siz bilan kishilik olmoshlarini ko'rib chiqqan edik. Demak, bizning kishilik olmoshlarimiz I, you, he, she, it, we, you, they va biz misol uchun work, ya'ni ishlamoq fe'lini present simple zamonida shaxslarga nisbatan tuslab chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek I work hech nima qo'shilmaydi. Ya'ni fe'lni o'zi infinitiv holati to work, ya'ni bu ishlamoq degani, moq. To work. Men ishlayman. I work. Sen ishlaysan. You work. U ishlaydi, ya'ni uchinchi shaxs birlik. Faqatgina shunda biz s harfini qo'shamiz. Qolgan hollarda present simple zamonida hech qanday qo'shimchalar yo'q. We work, biz ishlaymiz. You work, siz ishlaysiz. They work, ular ishlaydilar. Demak, travel sayohat qilmoq, come kelmoq, sleep uxlamoq va hokazo, ya'ni fe'llarni xuddi shu shaklda o'zingiz uchun tuslab chiqib kommentariyada tashlang va o'zingizni sinab ko'ring. Lekin mustasnolar bor. Mustasno shundan iboratki, qachonki fe'limiz o, ch, ya'ni sh, x bilan tugagan holda uchinchi shaxsda s emas, es qo'shishimiz lozim. Misol uchun do qilmoq, does u qiladi. Misol uchun watch ko'rmoq, watch TV televizor ko'rmoq, he watches TV u televizor ko'radi. Yana bir misol, go bormoq, goes boradi. Demak, shu fe'llarni ishlatgan holda kommentariyada namunalarni tashlang. Fe'llarni present simpleda shaxsga qarab tuslashni ko'chirib olib yod oling. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.